Assalomu alaykum, hurmatli mutasaddi rahbarlar, amaldorlar, Farg'ona viloyati hokimi va o'rinbosarlari. Bu mana bu ko'cha ko'rib turganingizdek ko'cha, O'zbekiston tumani Kichtagob qishlog'i Ibrat ko'chasidagi ahvol. Bir kun oldin yoqqan yomg'irli ko'cha, loyqali ko'cha. Biz mana shu ko'chalardan yosh yalang, qari qartang, maktab o'quvchilari yuradi. Qishda shunaqa loy, bahorda ham yog'ingarchilik, yozda esa chang tuproq bo'ladi. Mashinalar yurishi ham qiyin. Endi mashinalarki hozir mana ko'ryapsiz, mashinalar kelishini yomg'irli ko'chalarda, bu loyqa ko'chalarda qatnov nihoyatda qiyin. Mana mashinani kelishini ko'ryapmiz. Aholi umuman yura olmaydi. Mana ko'rib turganingizdek, mana suvdan o'tdi mashina. Mana xuddi ana shu joydan yuriladi.